Barchaga salom. Barcha onalar o'z farzandlariga bolaligidanoq har xil hayvonlarni ko'rsatib, ularni nomlarini o'rgatishadi. Bir yoshga to'lgan ko'plab bolajonlar mushukchani itdan ajrata oladilar. Ammo shunday hayvon turlari borki, ularni hatto professionallar ham bilmaydi. Va bugun men sizga dunyodagi eng noyob hayvonlarni ko'rsatmoqchiman. Lekin avval hech narsani o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, men video roligimizni boshladim. Bu jannat qushi, Yangi Gvineyada yashaydi. Qizig'i shundaki, bu turning erkaklariga qaraganda urg'ochisi ancha kichik ekanligi. Shuning uchun jannat qushining diqqatini jalb qilish uchun jon kuydirish kerak bo'ladi. Ammo boshqa turlardan farqli o'laroq, jannat qushlarining erkaklari qirg'inni uyushtirmaydilar. Ular o'zlarining sevgi masalalarini yanada romantik va ijodiy yo'l bilan hal qilishadi. Mana bunday g'ayrioddiy raqs bu qushlar tomonidan ayolining yuragini zabt etish uchun ijro etiladi. Ular qanotlarini yoyib, qora beryoza to'piga o'xshaydilar. Ammo qush o'z tanlovini qilib, erkak qush bilan muhabbat munosabatlariga kirishgandan so'ng barcha romantik xarakterlar yo'qoladi. Urg'ochi qush bir o'zi tuxumlarni inkubatsiya qilish uchun uyga quradi va keyin naslga g'amxo'rlik qiladi. Metal yog'och o'rgimchak g'ayrioddiy rangi bilan e'tiborni tortadi. Bu tarantula turidir. Ushbu tur 1899-yilda topilgan. Ular Hindistonda tanilgan. Ekzotikani sevuvchilar bugungi kunda bunday tarantulalarni sotib olishadi va ularni hayvonlari sifatida saqlashadi. Bu o'rgimchaklar asosan o'zlaridan kichikroq bo'lgan hasharotlar bilan oziqlanadi. Xavfni sezsa ular tajovuzkor bo'lishadi. Agar imkoniyat paydo bo'lsa, ular tez-tez qochib ketishadi. Aprel oyida tadqiqot kemasi Mariana Xandaqi hududida Tinch okeanining suv osti dunyosini kuzatib borishdi. 3700 metr chuqurlikda bo'lgan kuzatuv kameralari juda g'ayrioddiy meduzani yozib olishga muvaffaq bo'lishdi. U uchayotgan likopcha yoki kosmik kemalar singari porlab turardi. Ilm-fan, plankton va boshqa qurbonlarni o'zlarining nurlari bilan o'ziga jalb qiladigan luminescent meduzalarning turlarini allaqachon bilar edi. Ammo bu meduzalar bir qator xususiyatlari bilan farq qilar edi. Shuning uchun qo'shimcha tadqiqotlar davomida mutaxassislar bu yangi tur ekanligini tan olishdi va unga Enelo meduza deb nom berishdi. Ushbu kadrlarga qarab nima sodir bo'layotganini darhol anglay olmaysiz. Bu aslida tuxum qo'yayotgan olma ulitkasi. U asli Braziliya ulitkasi. Ammo bugun uni deyarli barcha mamlakatlarning akvariumlarida ko'rishingiz mumkin. Chunki bu ulitkalar oddiy va odamlar uchun muammo tug'dirmaydi. Ko'payish paytida ulitkalar o'simlik barglari va suv sathi yaqin akvarium devorlariga taxminan 300-600 dona tuxum qo'yadi. Ko'pincha bu ulitkalar qora rangda bo'ladi. Ammo oltin rangli namunalar ham bor. Ularning katta hajmiga qarab yoshini aniqlash mumkin. Ammo erkagini ayolidan farqlash mushkul. Balki dumli dekon, faqat juda kam uchraydigan tur. Balki u niqoblanishning haqiqiy ustasi hamdir. Shuning uchun siz u bilan uchrashish baxtiga muyassar bo'lsangiz ham, uni payqashingiz haqiqatdan ham yiroq bo'ladi. Bu ajoyib gekonlar faqatgina Madagaskarda yashaydi. Ekzotikani sevuvchilar u uchun yaxshi narx to'lashga tayyor. Balki dumli dekon agar kerak bo'lsa rangini o'zgartirishi mumkin. Ular chirigan barglarga, qum va yana boshqalarga osongina tanqid qilishadi. Ularning tanalari shunchalik tekiski, hatto soya solib ham ularni ko'rish mumkin emas. Agar yashiringaniga qaramay, ba'zi yirtqichlar dekonni dumidan ushlasa, u darhol kaltakesak ekanini biladi va darhol uni tashab ketadi. Lekin bu hali hammasi emas. Yana bir himoya usuli mavjud. Katta og'iz va yorqin qizil til bilan dushmanni qo'rqitish usuli. Ko'k dengiz ajdarlari, dengiz shillaqurtlarining bir turi. Ularning tanasining uzunligi 4 santimetrdan oshmaydi. Ajdarho nomi va ertaklarga qaramaganda bu jonzotlar umuman qo'rqinchli emas, ammo xayoliy ko'rinishga ega. Ular tropik okeanlari suvlarida yashaydilar. Ular deyarli butun hayotlarini juda g'alati holatda o'tkazishlari qiziq. Ularning orqa tomoni suv yuzasiga yo'naltirilgan, ya'ni deyarli har doim oyoqlarini osmondan qilib teskari suzishadi. Ko'k rang unga niqoblanishda yordam beradi.
Chabatka maymuni yoki Borneo maymuni. Bu maymunlar dunyodagi haqiqiy Pinokkiosi. Albatta, bu maymunlarning asosiy ajralib turadigan xususiyati ularning uzun bodringga o'xshash burni. Burunlarining uzunligi ba'zan 18 cm yetishi mumkin. Erkaklarida biroz uzunroq bo'ladi va ular ayollarni o'ziga jalb qilishda burun tananing muhim qismi ekanligiga ishonishadi. Erkak maymunlar haqiqiy juda shijoatkor. Ular yirtqich hayvonlarni ogohlantiruvchi tovushlar bilan qo'rqitadi. Ular burun tuzilishini o'ziga xos xususiyati tufayli boshqa maymunlarga qaraganda tovushlari ancha balandroq. Hatto yaxshi o'rganilgan hayvon turlari ham ajablantirishi mumkin. Ba'zida mutatsiyaga uchragan hayvonlar tug'ilishi sir emas va bu ko'proq ekologiya buzilganligi sababli sodir bo'ladi. Ba'zan bir nechta boshli mutant hayvonlar tug'iladi, ammo bu safar aksi bo'ldi. Tarmoqda shunday tasvirlar paydo bo'ldi, unda siz boshi yo'q tuyani ko'rishingiz mumkin. Bu ajoyib hayvonni kim va qayerda suratga olinganini bilmayman. Ehtimol bu genetik mutatsiya yoki shunchaki video montaj ham bo'lishi mumkin. Bu haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Endi sizlarga ko'k dengiz ajdarlarini eng yaqin qarindoshlarini ko'rsataman. Bular boshqa dengiz shilliqlari. Ko'rib turganingizdek, yerdagi qarindoshlaridan farqi yo'q. Umuman jirkanch emas, aksincha, ular yorqin va g'ayrioddiy ko'rinadi. Ba'zi turlar rangi va shaklini o'zgartirishi mumkin. Bu haqiqatan ham ajoyib ko'rinadi. Bu ajoyib jonzot dengiz bodringi deb ataladi va uning ikkinchi nomi boshi yo'q tovuq monstri. Bu chindan ham tovuq to'shiga o'xshaydi, lekin uning bodring bilan nima aloqasi borligi men uchun sir bo'lib qolmoqda. U birinchi marta Meksika ko'rfazida 2017-yilda suratga olingan. Bu dengiz hayvonlari faqat shu suvlarda yashaydi deb ishonishgan edi, ammo bir yildan so'ng bu boshi yo'q tovuq baliq ovi kameralariga o'rnatilgan Avstraliya olimlarining kameralari tomonidan qayd etilgan. Mana shunday ajoyib jonzotni Yaponiyaning dengiz qirg'oqlarida tasvirga olishga muvaffaq bo'lishgan. Ularga manta deb nom berilgan. Katta urg'ochi ayollarining uzunligi 2 metrdan oshadi. Erkaklari esa 2 metrdan oshmaydi. Urug'lantirishgandan so'ng erkaklari darhol o'lishadi. Agar bizdan fillar haqida biror narsani aytib berish so'ralsa, biz albatta ulkan, yaxshi yoki unga o'xshash so'zlarni aytamiz. Aslida barcha fillar ulkan emas. Borneo orolida mitti gnom fillar yashaydi. Albatta, ular faqatgina boshqa qarindoshlariga nisbatan mitti deb atash mumkin. Ularning vazni 2-3 tonnani tashkil etadi. Oddiy filning vazni esa 4,5 tonnani tashkil etadi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan dangisa blogger. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.